Pomidor sokida bodring tuzlaymiz. Oktyabr oxiri ayni vaqti. Video chiroyli chiqmasa ham iloji boricha joydaricha ko'rsatishga harakat qildim. Ishni maydaroq bodringni 2 soat muzlik suvga uvitib qo'yishdan boshlaymiz. Pomidorni ko'rsatilgandek qilib to'g'rab ezib olasiz. Iloji boricha pomidorni yumshoqrog'ini sotib oling. Marliga qaraganda piyoz xaltachasi yordamida siqib olgan qulayroq. Pomidor suvini qaynatish uchun yuboramiz. Masalliqlarni to'g'rab olamiz, bodringni uchini va orqa qismini kesamiz. Bug'da parlangan bankamizga ukrop poyasi, lavroviy list hamda chesnokni solamiz. Shu tariqa bolgarskiy bodringlarni to'ldirib joylab olamiz. Gazda qaynab turgan pomidor sokini olamiz, bankalarni to'ldiramiz va ustini qaynatilgan qopqoq bilan yopamiz. 1 soatga qalinroq mato bilan o'rab qo'yamiz. 1 soatdan so'ng sokini yana qozonga to'kamiz. 4-5 dona murch, 1 osh qoshiq sele shakar, 1 osh qoshiq tuz solamiz. Qaynab turgan pomidor sokini qaytib bankalarga quyamiz. Eng so'nggi etapida 1 choy qoshiq uksus quyib chiqamiz. Iloji boricha tuzlamalarni buraydigan emas, yopadigan qopqoq yordamida tayyorlagan yaxshiroq. Hammasi tayyor. Yarim kuniga ustini qalinroq mato bilan o'rab qo'yamiz. Qish uchun hammasi tayyor. Resept yoqqan bo'lsa, Nodirangizni duo qilishni unutmang.